Man hazillashdim-ku. Yo'q, bo'ldi, aytamiz endi, давай. Yo'q. Ayt endi. Robiya, 5 gacha uxlading, to'g'rimi? Ha? Olmasangiz. Soat 10 dan 5 gacha. 10dan emas-ku. Ha. Обед da uxlaganman. 11:30 dan bo'pti. Uxlading. Endi iftorlik vaqti bo'lyapti. Ovqat qilganing yo'q. Ulgurasanmi ovqat qilgan? Ha, ulguraman. Hozir qilaman. Так. Nima ovqat qilyapsan shunaqa qilib? Kartoshka qovuryapman. Kartoshka. Ha? Давай, yur, ko'rsatsangchi, qanaqa kartoshka qovuryapsan. Nima bo'lyapti kartoshkalaring sani? Piyoz soat nechi bo'ldi? 45 o'tdi. Ha? Ha? Orqasi Robiyaga ish buyur, orqasidan yugurib o'zing qil deyapti. O'z qilsin, qilayman. Mandaqa qilolmaysan-da ovqatni shunga. Ana. Ibrohimjon, nima bo'lyapti, bolam?